Assalamu alaikum hörmətli anlıqçılar. Bugün sizlərə oxub verməkçi bolğanım Selime Kamal'ın Ayxan ana qızınızda qızınız ba namlıq ədəbi axbaratı. Köңül qoyub anlışınlarını ümid qılıman. Ayxan ana qızınızda qızınız ba. Əcdadlarımızın bu sımında mağarib məskilini yandırğınığa bir əsrdən aşdı. 100 yıl mabeynida ot yürek atalarımız bu meseleni birinin koludan biri ötküzüp elip bağan sırı güçlük yalpıncattı. 1930 yıllarının otturlarına kelgende ilideki mərifətpərvər Ayxan ana Şinşisayның fənni məktəblərinin tərəqqiyatığı tozqulluq qılvatqınığa, mərifətpərvər zatlarını qəsləb atqınığa qarmay, bu məsələni qoluğa elib, ehtiyat bilən pərləb, Uyghur analarımızın mərifətpərvər sərgisi namı bilən tarixi yazıldı. Nurgun kişiler, ayalla acizladır. Ular kirpikini birli qaqsa, köz yeşi eqi verdi, dep qaraydı. Doğru, analarning bag'ri yumshoq keladi. Ular hayotdagi adolatsizliklarga uchraganda yosh to'kadi. Yaqin yo'riqlarining hasrati uchun yosh to'kadi. Bolalari, do'stlari baxtga erishgandimi, hayajonli yoshlarini to'kishadi. Ayxan anamo ayol zoti edi. Ayxan ananing yurak bag'ridan chiqqan bir qitimliq ko'z yeshi uning ma'rifat uchun tashlagan muborak qadamlarga cho'chqa bo'lib, yilg'icha yaltirab turmoqda. 1934 yılının Qurban Hayit günü edi. Hayit partisi üçün yasanğan Ayxan ana Kalaskaga chiqdi. Onun Kalaskası Oldu şəhər Qazancı məhəlləsinin çoğun koçısıga chiqishiga üstü beşi nachar, baş serin bir top bala көзге çilaqdi. To'xtat, atni to'xtat, o'tindi Ayxan ana. Balalarni yondab o'tib ketmoqchi bo'lgan harg'ukas atning chulvurini tortdi. Ayxan ana hamyonini oqtirib, balalarga yetliq parcha pul tarqatdi. Nima uchun hech oyimlarda bundoq ko'ngilsiz yurdinglar? Sizlar kimning bolalari? Biz yetimlar. Bizga yetmo odatiy kunlar o'xshash. Ayxan ana kalaskadan tushib, üstüvisini kir basqan miskin narisidilarni bir-birlab bag'riga bosdi, ko'z yoshlari taramlab to'kildi. Uning vujudidan, tomirlaridan sirg'ib chiqqan bu alamlik yoshlar ulug' onamizning avlod g'ami uchun, millat istiqboli uchun yiqitgan ko'z yoshlari edi. Ayxan ana bekinib elib yig'laverdimi? Yo'q. U ko'z yoshlarini surtib etib, o'ziga miros qolgan qo'ro joyini yetim, nomrod bolalarni o'qitishni asos qilgan Ayxan maktabiga o'zgartdi. 1935 yılı İli vilayetlik Uyghur Medeni Akartish uyushmasi G'ulji shahriningOvat rassisi Tashlabkida ochgan cho'ng kutubxonaning yanida Ayxan ona maktabi qarmoqida bir madaniy buyumlar magazini ochdi. Her soha zotlarining qo'llashi bilan magazinning tijarati jonlandi. Tasmayisi ko'paydi. Magazinning butun kirimi Ayxan maktabining xarajati 32 o'qituvchi xizmatchining maoshini ko'tardi. Maktab yetim narisidalarning ma'rifat bo'shkiga aylandi. Nihoyat nurg'un bahodir yigitlarning sohibjamollar oldida yukinib o'tirib muhabbat izhor qilganda to'kkan yoshlari yerga singib ketdi. Ammo Ayxan onaning avlodlar uchun to'kkan ko'z yoshining bir tomchisimi bekor ketmadi. Onun ma'rifat mas'ulini parligiga 80 yilga yaqin vaqt o'tgan bugungacha nurg'un ayol muallimlar ma'rif sifida ham ona, ham ustoz bo'lib fidokorona ishladi. Ba'zilari yetim nomrod bolalarni homiylikqa oldi. Uzoq muddatlik muhokama faoliyati, murakkab tafakkur faoliyati bo'lgan nurg'un aqliy, iqtisodiy, jismoniy kuch talab qiladigan ma'rif ishlari uchun talay onalar talay qitim ko'z yoshlarini to'kdi.
2000 yıllarning beshida Urumchidagi qatorjoy ulfatlari 30 ana yetim nomrat bolalar uchun ularning kelgusi, millatning kelgusi uchun yana bir qitim yosh to'kdi. Ularmo Ayxan anaga o'xshash ko'z yoshlarini surtib etib, chora amal izladi. Ular vujudidagi barliq mehr muhabbatini nomrat yetim narsidalarga taqdim qilib, mehribon onalar nomi bilan Şinjan Uyg'ur avtonom rayonimizga, ichki o'lkalarga, hatto chet ellarga tonildi. Siz mehribonlik barliq onalar uchun o'rtaq xususiyat-ku deb o'ylayapsiz. To'g'ri. Mehribonlik onalarga tunji farzandni bag'riga bosgan kunidan toki ko'zlari xiralashguncha, ballar mukchib, go'zal ruxsarini qiyirliq belgilari yutib ketguncha, hatto nafsi issiq bag'ridan juda bo'lguncha hamroh bo'ladi. Shunga onalar mehr muhabbatining simvoli, vatanning simvoli, ko'chmas oqbosh tog'larning simvoli bo'lib kelgan. Biz devatkan mehribon analarning mehr muhabbati o'z bolalaridan, urug' tuqqanlarning chegarasidan allaqachon halqib ketgan. Ular jamiyatdagi yetim yesirlarga, o'qishsiz qolgan norisidalarga, nomrat o'smirlarga o'z onasi amalsizlikdan berolmagan muhabbatni beraolgan mehribon onalardir. Ayxan onaning varislaridir. Cho'g' tushgan qatorjoy. Mutlaq ko'p qismini o'qituvchilar tashkil qilgan, yana doktorlar, san'atkorlar, muxbirlar, qo'l hunarvanlarni qatoriga qo'shgan 30 ana pensiyaga chiqib, qatorjoy boshlagan 10 yil davomida qiz chiqarish, o'g'il o'ylashda, musibatli ishlarda o'zaro hamdamlashib kelgan edi. 2001 yilga kelganda qatorjoyning mazmuniga yangi ulug' mazmun qo'shildi. Şu yili qatorjoydagi Zaytuna xonimning eri vafot bo'ldi. Do'stlar uning qayg'usini tang tortishdi, hamroh bo'ldi, tasalli etdi. Zaytuna xonimning uyi Urumchi shaharlik 37-o'rta boshlang'ich maktabning ichida edi. Onalar bu maktabning sharoitining to'limi nacharligini ko'rganda beorom bo'lishdi. Yaqindalar o'zining uyida 27 bolaning savodini chiqargan, ba'zilarini rasmiy maktablarga uzatgan peshqadam ma'rifchi Rayhon Qosim hammadan bek azoblandi. U shu maktabning mudirlari, o'qituvchilaridan surishtirib yurib, 39 bolaning o'qish, kitob pulini topshirmaganlik uchun maktabdan chekindirilganligini uqdi. Rayhon xonimning do'stining baxtsizligi uchun qayg'uga botgan yuragini tog'dek alam besilgandek bo'ldi. O maktab mudiridan turmush ahvoli eng nachar, ammo o'rganishda yaxshi bolalardan bir nechini tanishtirib qo'yishni o'tindi va mudirning yordamida 13 bolaning uyiga bir-birlab berib, ularni o'z ko'zi bilan ko'rdi. Mana bu uydagi bolalarning hammasi a'lochi o'quvchi. Dedi yo'l boshlovchi Rayhon xonimni bir vayrona uyning oldiga boshlab kelib. 15 kvadrat metrcha keladigan uyda 4 bolaliq ana ko'cha tozalab, kishilarning uyini tozalab, kir qatlarini yuyib topgan puli bilan yarim osh, yarim to'q bolalarni bag'riga besib yashab keladi, o'qitadi. Mashqi tuzuk o't qilinmag'achqa uyning ichi sovuq, bolalar yerda dim yetib dars takrorlayotgan edi. Rayhon Qosimning 4 bolasi bor edi. Onunla o'xshashlar jafoliq kechmishlari bo'lgan. Oz maosh bilan ham ikki tarafning ota-onasiga qarash, ham 4 bolani beqish, o'qitish 1960-yillarda oson emas edi. Shu kunlarda kechalari chiroq yo'riqida paypoq, ko'ngil yamab, Rayhon xonimning qo'llari tesilgan. Cho'ngning kiyimini kichkiga aplab, kechasi yuyib, kunduzgacha quritib kiydirib maktabga uzatgan. Kunduzi muallim bo'lib, kechasi tongga ulashgacha bolalarning ishini qilib tugatanmagan kunlar ko'p takrorlangan. Rayhon Qosim nam yerda dim yetib dars o'qiyotgan a'lochilarning beshini siladi. Ko'zlariga ulashgan yoshni ichiga yutib, zo'rg'a kulimsiradi. Heliqi ortiq ustalni nemishqa yarasti uyga tashladim.
bularga kerak ekan o. Deganlarni o'ylig'ida o'zini aybkordek sezdi. Shu kuni Rayhon xonim eng ig'ir vijdon azobiga qoldi. Rayhon, sen 27 balani uyimda o'qitdim, cho'ng ish qildim deb o'ylayaptamsan. Bunu balalarga ko'snaliqni ko'rdingmi? Ular zayyada dum yetib kitob o'qishga rozi. Onani ko'rdingmi? U balalarni tarbiyalash uchun yosh umrini xazon qilishga rozi. Rayhon Qosim dadasini o'yladi. Qosim Toshkent desa, uni cho'chakda hamma bilardi. U Toshkent Olmatalarga mol olib kirib, u yerdan gazmol, usti bodom ep keladi. U har bir qitim mol ep qaytganida nurg'un daftar qarindosh kitob ep keladi. U cho'ng ko'chadan qayrilgan doim bir to'p ushoq bolalarni ergashtirib keladi. Qosim aka bolalarga avval kitob, daftar, qalam qarindosh taqatdi. Ondan keyin ularning yonchiqlariga yemish toshqizatdi. Kambag'allarga gazmol yirtatdi. Ularni erkilatib peshonalariga suyatdi. Yaxshi o'qinglar. O'ris taraflarda bilimli kishilar ko'p bo'lg'achqa taraqqiyot cho'ng, deydi. Mehribon otaning mijozi Rayhon xonimga udum edi. U dadasining tarqatqanini oz ko'rib, uzun temirdan birini topatdi-da, omborga kirib tovarlarni teshib, yemish chiqarib, balalarga yem vositani taqsim qiladi. 37 maktabdan qaytgan kuni kechasi balaliq chog'lar Rayhon xonimning ko'z oldida tiklanib turib oldi. Otam bo'lgan bo'lsa, 13 namrat balani o'qishsiz qoldirmaydi. Men balalarning ahvolini o'qib turib chorasini topmasam bo'lamdi. Ko'p balamning hammasi oliy ma'lumotli bo'lib, har qaysi sohalarda ishlayotdi. Endi menda baliqimi yo'q. 13 bala mening emasmi? Ular maktabdan chiqarib etilsa, oqibati nima bo'ladi? Uning ko'z oldiga goh tarbiyasiz qilib yomon yo'lga kirib ketgan bolalar, goh sumka, sumishka kovab setib yurgan narasidilar keldi. Rayhon xonimning tomirlaridagi oti qini, oti udumi oxir kuchini ko'rsatdi. Ularni nima uchun o'qitmaymiz? O'zining kuchi yetmasa 30 ona, 30 do'st bor. Ularning hammasi ilg'or fikrlik onalar. Ular cho'qim bu bolalarning o'z bolalardek bag'riga bosdi. 30 ona 13 bolaning 3900 yillik o'qish pulini cho'qim ustiga oladi. Ular cho'qim xush bo'ladi. Atirgul restoranida navbatdagi choy bo'g'icha Rayhon xonim taqazzub bo'lib ketdi. Chehridan nur yig'ib turgan salobatlik onalar pokiz dasturxon silingan ustunlar atrofiga jam bo'lib, qiyniq damlangan qiziq choy ichishdi. Totuq tarimlarga eg'iz tegishib, dunyodan, ilmdan, vaziyatdan suhbat qurishdi. Onalarning hordiqlari chiqib, kayfiyati ko'tarilganda, Rayhon Qosim 37 maktabdagi bolalarning ahvolini ularga so'zlab berdi. Onalar tinch qolmay anglaydi. Balalarning ahvoli ana shundoq. Bizning har birimizning o'qishimga qiyinchilik bor. Ba'zilarimizning muqim kirmamiz yo'q. Ba'zilarimizning pensiya maoshimiz 400 yen atrofida. Shundoq bo'lsa-mu, biz bir yoqdan bosh chiqarib, avval 13 balani maktabda qoldira olsak, keyinchi qolganlarning amalini qilatdik. Bu qitimda biz 3900 yen bilan 13 balani qutqiza olamiz. Qani, qanday qilamiz? Rayhon Qosimning ko'z oldida ajoyib bir manzara namoyon bo'ldi. Onalarning ba'zilari ich og'riqqa chidamay ko'zi ish qilishdi. Ba'zilari hayajonlanib qo'rqib ketdi. Bolalarni o'qitamiz. Bizning onalik burchimizdek ado bo'lmabdi. O'z bolalarimizga emas, bu bolalarga onalik mehrimizni beramiz. Qatar joy go'yo cho'l tushgandek qaynab ketdi. Onalar chiroyli sumkalardan ikkilanmayli pul chiqarishdi, sanashdi. Puli oz kelib qolganlar do'stlaridan o'tni qilishdi.
Reyhan kalsın 500 yenini üstəlik koydu. Bana 200 yen, bana 300 yen. Ular nazı nimetlerini neyri sürüp koyup 3900 yen toşkucu pul taşladı. Bana 1000 yen. Analarga qarab vujudu larziga kelgan restoran xo'jayini Amina xonim pul qo'ydi. Men bu qatar çayning ultup emas. Ammo o'sha o'qishsiz kelayotgan bolalarning onalaridan biri. Men buningdan keyin yordamimni ayamayman. Bolalarni tezroq yo'qlab kelayli. Pulni tez yetkazayli. Shu kuni onalar o'zlarini xuddi yeniklab qolgandek, uzilmas avlod tarbiyalash iqiniga qayta bosh cho'kirgandek his qilishdi. 2001 yili 2 ayning 26 kunidagi bu qatar choyga tushgan xosiyatli cho'g' ularning yuraklariga ma'rif ishqini qayta tutashtirdi. Onalar 2 ayning 28 kuni pulni bolalarga yetkazib berishning maslahatini pishirib tarqalishdi. 28 kuni saharda onalarning ulug' ishiga oq yo'l tilaganmi yoki Osmonning onalarning pokiz qalbidek qish chechaklarini yo'l-yo'llarga poyandoz qilib sog'is kelganmi zamin oppoq qorga ko'milgan edi. Urumchi do'stlik savdo sarayi oldiga taraf-tarafdan kelayotgan avtobuslardan tushgan onalar avaylab qadam tashlashib nuqtaga yetib kelishdi. Ularning ba'zilari yo'g'on-yo'g'on kiyim-kechak bo'plarni ko'tarishgan edi. Reyhan kalsın Irak'tınla dostlarını gördü. Söyüngeninden yetip gelipla muzulgan putlarını yerge urup koyup çın kucaklaşıp durgan analarını kucakladı. Bahasız ruh. Ayallah acayip kavim. Ular iş ornada can pidalık gösterleydi. Tügemez öy işlerini kılıp sarılanmaydı. Ailesilerge ömür boyu a'lo mulozimlik qilib chidaydi. Ular do'stlar bilan hol-mung aytishish, qayg'ularni tang ko'tarishib, xushalliqlarga loyiqida sherik bo'lishdan o'zlariga orom, tasalli topolaydi. Shunga ular qatar choyni ijod qilgan. Bu xuddi 30 o'g'ilning mashrab chayiga o'xshash. Qatar choy onalarimizga mo'nglardan qolgan onalar yig'ilishi, cho'konlar yig'ilishi. Kızlar yani güller yığılışıdır. Kadimki zamandaki onalarımız atlas kökler taşlangan saraylarda, bulbul sayrap meyvelenmey balgan bağlardaki xas sorularda çay ötküzüşken. Bugünkü günde bununla restoran sorunu koşuldu. Qaçanki ayollarning restoranchiga boshlandı, shuningdan boshlab jamiyatda nurg'un g'ulg'ula kelib chiqdi. Qatar choy emas xato choy bo'ldi degichilarmi? Ayollarni qozon beshdan birer kun ozod bo'lsin nim bo'pti degichilarmi? Qatar choy bolalarni yetim sirtib qo'ydi degichilarmi bo'ldi? Xayriyat, jamiyat bo'lgan ekan, nomuvofiq qatar choylarni undaq yoki mundaq ma'nodagi qatar choylarni o'xshamagan baholarni bo'lishi normal ish edi. Reyhan Kasım qatarlıq analarning qatarchiyi asrlardan davomlashib kelgan onalar qatarchiyinimi, restoran qatarchiyinimi mazmunini yangilatdi. Ular ma'rif suyar onalar uchun andizi tikilgan qatarchayni ijod qildi. Ularning yetim nosibalarning tarbiyasiz qolmasligi uchun qatarchayda tuzgan ulug'vor plani, tegidakdan aytganda millatga bag'ishlangan plan va muhabbat onalarning xalqning kelgusida baxtlik baxtsiz bo'lishiga ta'sir ko'rsatadigan ulug' ishqa, ma'rifga bag'ishlangan plani muhabbati edi. Bu onalar nima uchun darhol bir yoqdan bosh chiqara oldi? Chunki bu onalarning o'zlari safoliq onalar edi. Ular qandaqdir shaxsiy nom ataq emas, balki insoniyatning taraqqiyotini, insoniyat kelgusini o'ylay oladigan, shuning uchun g'am yeyalaydigan onalar edi. Mehribon onalarning issiq uy, yumshoq ko'rpaga muhtoj bo'ladigan yishida xalqning g'amini yeb, o'zlarining ozg'ina pullarini avlod tarbiyasiga otganligiga, hatto bolalarning 5 yillik, 10 yillik rasxotini ustlariga elishdek shaxsiyatsiz ruhiga baho qo'ygan bo'lardi. Mana qarang,
Ananing 13 balını yeteklep mektabga qaytırıp kelganligi jamiyatga tarqalib edi. O'qishsiz qilish oldidagi 39 balaning hammasiga ota-ona bo'g'ichlab chiqdi. Balalarning hammasi xotirjam o'qish imkoniyatiga erishdi. Hurmatli o'qirman, o'ylab beqing. Mehribon onalar ruhining qimmatini bankdagi pul bilan, sanduqdagi unch marvoyat bilan o'lchagil bo'lamdi ekan. Qatarchay ülpetlari 30 anani sapaliq analar deb ta'rifladik. Shundoq, ular sapaliq. Ammo hammasi iqtisodliqmi? Qismat boshqa, maqsad bir. Nusratay Obliz Rahmanova bug'doy uning xushbichim kelgan oddiy bir ona. Uning 3 farzandi bor. Biri oliy ma'lumotliq. Cho'cha qizlar maktabda o'qiyotgan chig'dila kasallik sababi bilan maktabdan kelib qolgan Nusratay saqaygandan keyin to'y qilib Urumchida uy tutgan. Yo'ldoshim Abdunum rayonlik qatnash nazoratiga qodir edi. Deydi Nusratay xonim. Madaniyat zo'r inqilob boshlanib edi. U qarilinib turmaga tashlandi. O'zim 3 bolam bilan Mo'ng'ul kiraning chet bir yesiga haydaldim. Cho'ng o'g'li Farhodning boshlang'ich o'rta maktablarda o'qiydigan mezgili onasiga yordamlashib, ig'ir etis emgaklarni qilish, kunlab tog'dan o'tin terish, ukalarga qarash bilan o'tgan. Nusratay xonim bugun bo'lmas erta, bu oyda bo'lmas keyingi oyda Urumchiga ketimiz, bolalarim dadasi bilan jam bo'ladi, o'qiydi degan umid ishonch bilan yashagan. Ammo kunlar o'tayvergan. Balalar o'qishsiz qilivergan. Bolam Qozoq maktabda o'qiyvergan. Bu jafolarni men bilan birga tatqonga tugimadi. Istiqboling tugab ketadigan qiladi. Nusratay xonim bolalar bilan Mo'ng'ul kirada 8 yil yashagan. Bolalarning dadasi oqlanib turmadan chiqqandan keyinla ondan Urumchiga qaytgan. Kichik o'g'lim Ilhom oliy maktabda o'qidi. Cho'ng o'g'lim xizmatga o'rinlashdi. Qizim ishchi bo'ldi. Men toki 2000-yilgacha baxtli yashadim. Erim tugab ketibdi. Iqtisodiy manbaim uzildi. Deydi Nusratay xonim. 300 yuan turmush puliga qarab qoldim. Ammo Nusratay xonim 30 ona bilan birlikda o'qitishni ustiga olgan bolani davomli o'qitish qaroridan yonmagan. Lekin bu pulni qanday xarjlash kerak? Ana, o'qish yesilik chog'larimizda sharoitimiz nachar edi. Siz o'qitayotgan bola bizning qarindishimiz. Uning xarajidan sizga biz jamlab beramiz. Onasining ma'rifsuyar ruhidan o'rnak olgan bolalar onaga ashundoq madad bergan, onani xotirjam qilgan. Ammo xotirjamlik uzunga bormagan. Nusratay xonim diabet kasaliga giribdor bo'lgan. Bu kasal pul bilan yuganlanadi. Endi qanday qilmoqchi bo'lyapsiz deb so'rasangiz u men Rayhon Qosim bilan kichkindilla do'st, saboqdosh. Uning bilan barliq do'stlarim bilan o'lgich bir satda bo'laman. O'zim o'ylab qolsam mayli, bola o'qishsiz qolsa bo'lmaydi deb javob berdi. Haqiqat İbrahim Hoji pensiyaga chiqqan sotchi, 4 bolaning onasi. Mendagi eng chong qiyinchilik 30 yoshga kirib qolgan meyib o'g'limning kelgusini o'rinlashtirish ustida bo'lmoqda. Onunga bir odam ömür bo'yi kichik bola qaragandek qarashi, xizmat qilish kerak. O'g'lim juda yosh, u uzoq yashaydi. Shunga uningga yana yetarli iqtisod yo'qlab qoldirishim kerak. Lekin menni ojiz o'g'limni deb 30 ona setidan qolmayman. Ülpetlarimizning tortish kuchi o'g'limizning tortish kuchidan kelishmaydi ekanda. Uning bu aqidada mundaq chang turishining sababi bor. Haqiqat xonim 1985-yili qotillik arizasini ishlab, G'uma nahiyasiga borgan. Ziyonkashlikka uchrag'uchining ota-onasini izlab borganda mundaq manzilni ko'rgan.
Çapığı taşlangan boğrunun üstüde Qeri buvay mumay mürjiyip oturgan. Ulanın balası bilen bir nevresini katil öldürüp etken. 10 yaşlardaki yalamaç beti yoğan eski çapağına uğranıp oturgan yeni bir nevresi pek uğruk idi. Mektep okuş diyen ukum bu yalamaç balının küçüğüme ayan bolmagan idi. Katilinin ailesi bağında yekende hakikat hanım texmi eğir ahvalını kürgen. Balalar tirik yetim, yaş ana tul kalan. Boran uçup durgan öyde bir çimdim açlık yok. Savaşsızlıktan çıkan bu facia hazırgıcı beni azaplaydı. Savaşsızlık, nadallıkны, qalaqlıkны keltirip çıkartgan birinci katil. Şuna balalarımız okuş gerek. Ben pensiya maaşımның köp kısmını aciz balam için bankaga yazgı mecbur. Kelinlik, kuyuğulluk, nevrilik boldum. Şuna çıkımımı çoğarak. Ama Ürümçidek merkezi şehirde durup mu, okuksuz kalgan balalarını her bir köygünümde kumudaki facia köz aldımga kelidi. Kolumdan kelse, okuksuz balalarını hemmisi mekteple kirgizip etkim kelidi. Üyümge meksus bir kutu koydum. Onunla yolduşum bilen ikimiz, yançıkımızga parç pullarını salımız. Balalarım kelse ularını salıdı. Kızım iş orunladı meksus bir tatmini parç pul salıdığan kılıp aptı. Onu yakkan pullarını etkiledi. Şundak kılıp 37. mektepteki balamını okutup kelip attı men. Merhaba Hacıva 1966 yılı Şinjan Tibbi İnstitutunu tügetkende 1 Ağustos Polat Savutu'dan 50 kilometre yiraklıktaki Lufango Şöbü doktorxanasıga taksim kılıngan. Merhaba 10 yıldan keyin andın 1 Ağustos Polat Savutu doktorxanasıga yötkülüp 1995 yılgacha işlegen. O az maaş, çapalık sarayda hizmet kılgan, 2 balаны terbiyelegen, okutgan ana. 1995 yılga kelgende zavuttan ziyan çıkıp merhaba mu, er mu bıraklı iş orundan kalgan. Dal muş temirkaş, amalsızlık içinde kalgan günlerde 30 ana katar ceyni hadisi hasiyet Hacıvadan alıngan merhaba ulanın katarıga koşulgan. 37. Otur başlangıç mektepteki balalarını okutuş teklifi oturuğa koyulgan günü o hem hicaletçilik hem azap içinde kalgan. İki kızım ali məlumatlık bolğaçqa cemiyetke yük bolmay öz kıymetini yaratalaydigan puhralardan bolaladı. Eğer ularını okuyamagan bolsa qandaq ahvalda bolatdı. Bolupmu kız balalarını okutuş gerek idi. Çünkü ularning sapası milletning sapasıga en küçük ta'sir ko'rsatdi emasmi? Balkim o'qiyamayotgan bolalarning ichida xuddi mening qizlarimdek qizlarmi bordi. Merhaba xiyollarni eriga, balalarga aytgan. Apa, sizmi bu sapga qaytilavering. Bu nayt ulug' ish bo'pti. Pulingizni men berman. Degan tabiiy jo'g'rofiya ilmi o'rgangan cho'ng qizi. Apa, men hadamga yordamlashiman. Men pul chiqarman. Degan kichik qizi. Qizlar opasini hijolatchilikdan biroqla qutqizganda, bolalarim tarbiyasiz qolgan bo'lsa, muarifni qo'llashga bundoq tez inkos qaytara oladimi deb o'ylagan Merhaba xonim yana. 2000 men oyda 200 yen turmush puli olatdim, deydi Merhaba xonim. Her ayda şu pulun 25 yenini özüm okutuyotgan balamga ayırdım. Keyinki yili 600 yen pensiya puliga erişdim. Davolanish pulim yo'q. Kelgusida hozirmi tayinadiganim mush 600 yen bo'ldi. Shunga men 600 yenni noyat editli xarjlashim kerak. Oyning 5'ida choy tuzdan tortib 10 mayga chiqamlayman. Yangi kiyim zebi ziynatlar uchun pul ajratish mening kun tartibimda yo'q. Qizlarim davomli o'rlab o'qiyotdi. Men 37. mektepdagi balamni ularga yetishtirish uchun davomli o'qityapman. 35 yıllık okutuvchi Zühre Alimova 4 balaning onasi. 2 yilning oldidagi bir kuni televiziya nomerlarini ko'rib o'tirsam, darslik bir yigit so'zlab etibdi.
Nadavandan Ürümçi şəhərlik 5-ci o'rta məktəbə qatnab oquyuptum. O çağlarda avtobus bək qıs idi. Bəzida piyoda kelatdim. Men bilan birga o'qiganlarning hammasi degidek chopaga bardoslik bermay o'qimadı. Shu chaqda sinf mas'ulimiz Zuhra muallim menga madad berib, mehribonlik ko'rsatdi. Men o'sha muallimning yordamida qat'iy o'qish qaroriga kelgan edim. Shu chaqda o'qishdan chekingan bo'lsam, hozirgidek oliy bilim yurtida avlod tarbiyalash imkoniyatiga erishamagan bo'lardim deb atadi. Keyin surishtirsam, u mening qo'limda o'qigan Ma'mtim G'ani ekan emasmi? Ayni vaqtda uni 17-ci o'rta maktabga yetkazib, yotoqda yetib o'qishga o'rinlashtirgan edim. O'rinlashtirganligim o'qish yordam puli hal qilib berganligim yodimga yetdi. U Yaponiyada doktorlikda o'qibdi. Doktor ostonami tugatibdi. Yana nurg'un o'quvchilarim har qaysi saflarda muhim xizmatlarni ishlayotdi. Masalan, Botir Oblimit Shinjon gazetining boshlig'i bo'ldi va boshqalar. Zuhra muallim yana nurg'un kasb-ishlarni so'zlab, ma'rifni iqtisodiy, ma'naviy jihatdan yo'lash tegi tartibidan olganda davlatning taraqqiy qilishi bilan munosabatli cho'ng ish dedi. 70 yoshga yaqinlab qolgan diabet kasali jismoniy jihatdan tahdid selayotgan bu peshqadam ma'rifchining ilmi ma'rif parvonasi avlodlar g'amxonasi bo'lib yurganiga qaraganda qon qiynab sinib ketgan avlod tarbiyalash e'tiqodi uningga oxirgi nafsigacha hamroh bo'lgandek zotli o'zgarmaydigandek qiladi. Nuriman Baqaxon qizi hayotida bolalari va qarindoshlari bo'lib jami 10 bolani yolg'iz kirma bilan ma'rif tarbiyasiga erishtirgan. Yetim bolalarni beqish, o'qitish unga yana 7 qarindishini qo'shib olish texi 30 ga yetmagan Nuriman xonimning yolg'iz peshiga qolgan. U chaqlarda maosh tuvan edi, deydi Nuriman xonim. Şuna her ayda 5 yan pulni özümün 3 yetim balam, 7 ukamның o'qish xarajati uchun cho'qim bankaga qo'yatdim. O'zim Shinjon sanoat institutining o'qituvchisi edim. Men o'z balam, qarindoshlarimning kelgusiga ega bo'lolmasam, yana nurg'unlagan har xil kasbga kishilardan avlod tarbiyasi, ma'rifning umumlashishining millat safosiga berib taqiladigan cho'ng'ish ekanligini tushunmadi deb ranjishning o'rni qalamdi. Bir 1990 yili 300 yuan bilan pensiyaga chiqqan Nuriman xonim 30 ana qatorchining mazmuni o'zgargan kunidan boshlab yetim bolalarni beqish vazifasining texi o'rindalmaganligini his qilgan. O oila urug' jamoat ramkasidan chiqib, jamiyatga yetim bolalarni illiq bag'riga bosgan va bu ishdan qayta lazzat olgan. Onalarning iqtisodiy jug'lanmasi yo'q. Ammo 30 mehribon ona savdo tijorat qilib boqmagan. Ularning orasida 1000 yuandan ortiq pensiya puli oladiganlarmi, 300 yuan turmush puli oladiganlarmi bor. Ular bu pulga 30-40 yil mehnat qilib erishgan. Ayyan ağlamakka xeyli yeterlik iqtisodiy manba hisoblanadi. Farzandlarning o'sib yetilish davridagi oziqqa, kiyimga, onalarning o'zlari bo'lsa toza to'lgan cho'kan mezgildagi yo'sinish tarinishga, pulga eng muhtoj bo'lgan chog'larda 30-40 yuan, ko'p bo'lgandimi 50 yuan bilan yashagan bu onalarning iqtisodiy jug'lanmasi yo'q. Andiki udulluq kirmi ularning horg'an tanlarini aram oldirishi, ömrünü uzartışını hisobat birlik qilgan holda cho'g'lanishi, xarjlanishi lozim bo'lgan pul edi. Bu onalarimizning o'sha ozg'ina pul bilan o'z farzandlarini tarbiyalab, o'zining onalik, ustozlik loyihasiga munosib baho ep bo'lgan o'sha yillar kam degandimi 10 yilning oldida qoldi. Hozirgi avlodlarning universal tarbiyalanishiga bo'lgan talab hasilib oshdi. İlgari ta'sis qilingan fanlarni yaxshi o'rgansa, oliy maktab idora organlarining qo'yni ochiq edi. Hozir Jungoni tushunish uchun xanzu tili, dunyoni tushunish uchun ingliz tili asosiy fanlar qatoriga qo'shildi.
Kompüter bilimlerini egeleş atlap ötkeli bulmaydıgan muhim ötkel katarga koyuldu. Nurgun ata-analar, okutkucular evlatlarını muş ölçemge yetkizip terbiyeleşke tırışıp şarayet yarattı, maslaştı. Ular ahli, cismani, iqtisadi cihetten meblağ saldı. Ama tengsiz dünya odamlarını murakkep katlamlarga bergen. Başkasını koyup iqtisatning gipini qilsak, ba'zi kishilar mundaq sabablar tufayli tuzuk yashash, bolalarni oliy ma'lumotga tarbiyalashga yetarli iqtisod topolmaydi. Bu davlatning iqtisodiy kuchi bilan shu shaxsning yashash planlarining amaliyotga mos kelmasligi, tan sog'lomligi qatorliq nurg'un omillar bilan munosabatlik. Halbuki ma'rif sohasi aslida nurg'un mablag' sarf bo'ladigan, unumi uzunni ko'riladigan soha. Shundoq ekan, iqtisodiy kuchi ojiz kishilarning farzandlarini tarbiyalash uchun ko'rsatgan tirishchanliklari ko'ngildagidek natijaga erishamasligi, hatto ba'zilarining ochiq azob ichida natijasiz qilishi mumkin. Mana bu atrofimizda, hatto butun dunyoda o'xshamagan darajada mavjud masala. Analar dal mushu masalani bayqab oldi. Har qanday bir masalani bayqash, o'ttirga qo'yish, tadbir qo'llanish shu masalani hal qilishdan qiyin edi. Chunki bayqalmagan, o'ttirga qo'yilmagan masalaning mangu hal bo'lmaydiganligini biz bilamiz. 30 mehribon ona shu masalani bayqaganligi bilan, shu masalaning oz qismiga bo'lsa chora amal topganligi bilan o'zlarining qimmatiga qimmat qo'sha oladi. Ular yanchuqlarni qo'lab, ozg'in muasir ustida inchga hisobot qilib, o'qishsiz bolalar uchun ayirgan pullarga bolalarga eng nafis sovg'ini, hech kim tatib olmaydigan boylik, bilimni taqdim qildi. Ko'ziga nur, aqliga aql qo'shib berdi. Hayotida bilim orqali izzat obro'y tepishni o'rgatdi. Ömürlep qasımı balı o'qitadigan bu analar amaliyotda bir necha o'qishsiz bolaning emas, millat sopasining o'sishiga xolis ko'rik bo'lib berishga rozi rizo bo'ldi. Mana bu ulardagi biz malgilmoqchi bo'lgan axloqiy fazilat. Men ishonamanki, iqtisodiy jug'lanmasi yo'q, ammo vijdon jug'lanmasi bor bundoq onalarimiz texmi ko'paydi. İlim-fan ruhimizga hukmronlik qildiganlar bo'lsa, oz narsa bilan katta ishlar vujudga chiqadi. Kelajak taqdirning qo'lida emas. Mehribon onalar ana shundoq chora amallar bilan pul to'plab, insonlarga foydali bo'lgan barliq ishlar ichidagi eng muhim ish odam tarbiyalash ishiga xolis berilganda jamiyat qandoq inkosda bo'ldi? Shundoq aytishga bo'ladiki, Tangridag'ning shimoliy va janubidagi bag'ri illiq mehribon onalar, otalar ma'rif ustida, axloq o'lchamlari ustida qaytadan o'ylandi. Ular tushma-tushdan onalar ko'targan mash'alga qo'l uzatib kuch oladi. Ko'rik bozori 88-do'kondagi farfor buyumlar tijorat qiladigan Mehmet Yasin televizordan mehribon onalar haqidagi programmani ko'rganda uzundan buyon ko'ngliga pukib yurgan planlarini onalar bilan birga o'rindash qaroriga keldi. 37-o'ttir boshlang'ich maktabdagi 13 bolaning o'qish rasxodini onalar ustiga oldi. Men 10 bolani o'qitay. Mening bunday qilishim nom obro'y tepish emas. Analarning ma'rifga xolis xizmat qilish ruhi mening o'rindolmay qolgan o'rganish planlarimni, armonlarimni yodimga soldi. Menimcha, bundan keyin meningdek odatli tijoratchi bo'lib yashashga kifoya qilmaydi. O'qishsiz qilayotgan bolalarimiz ichida ajoyib talantliklari cho'qim bor. Biz ularni o'qitaylik. Ular aeroplan haydasin, ijod ixtirolar qilsin, deydi u maktabda so'zga chiqib. Shu so'rinda oq yuzlik kelgan yosh ona Osiya xonim 10 bolaning o'qish rasxodini kiyim-kechkini ustiga olganligini bildirdi. Ma'lum zavoddan 530 yuan maosh bilan ishdan to'xtagan 37 yoshlik buvajar 2 bolaning onasi. U turmushdagi o'ngsizlikning dardini yetkich topgan. Men o'qishni hozirmi orzu qilaman. Hatto chet elga chiqib o'qishni yetim bor, dedi buvajar. O'ttir
Kömür texnikumunu bitirgenden keyin özlükümden okup tercümanlık kasbı boyunca Ali texnikum, keyin yanıma ilgirilep toluq kurs diplomu aldım. Ben nima üçün şuncha tirishdim? Chunki bolalarimga sapalı ana, barliq qiyofati bilan bolalarga ulgu bo'larliq ana lozim. Ben mehribon onalar haqidagi uchurlarni o'qib, ularning o'z bolalarini o'ylash doirasidan chiqib ketganligini his qildim. Ularning mundaq oliyjanob axloq fazilati menga kuchli ta'sir qildi. Ba'zir mehribon onalarni izlab tepib, o'zining 5 nomrod bolani o'qitishni ustiga elib, onalarning sepiga qo'shilmoqchi ekanligini bildirgan hamda 37-maktabdagi bir meyib o'quvchi bilan qo'shib 5 bolani o'zining bolalariga qo'shib olgan, Hayit bayramlarda 7 bolasiga sovg'a elib bergan, o'ynatgan. Mehribon onalar yoshangandimi ma'rifni yo'lashga fidokorlik ko'rsatdi. Ben ularga ergashganimdan rohat his qilaman, deydi Böcer. Süzük suv boshlang'ich maktabini Urumchi ot baygisi maydoni rayoni atrofida tirikchilik qilayotgan kishilarning bolalarini o'qitish maqsadida Osmon apandi qurgan. O'quvchi manbasining iqtisodiy kuchining ojizligi, o'qituvchi o'quvchilarning ko'payishi bilan maktabning yuki og'irlashgan. Osmon apandi o'qitish sharoitini yaxshilashga amalsiz qolgan. Yosh 3 ana Osiya, Amina, Böcerlar mehribon onalardan bu ishni anlaganda o'ylab o'tirmay maktabga 8 tonna ko'mir, 12 mash ep bergan. Rayhon xonim mashlarni qo'yib, o'tni o'zi yoqqan. Bolalar go'yo onalarning bag'riga beshini qo'ygandek illigan. Mashq daftarlarini partiga qaytadan yoygan. Onalar parti o'rindiqning chorasini qilish uchun maktablarga chopgan. Şinjan Üniversiteti Maliye İqtisad İnstituti 38. o'rta maktablar 2 kun ichida süzük suvga yetarli parti o'rindiq yetkazib bergan. Osmon apandi 10 million xarjlab maktabni remont qildirgan. Süzük suv haqiqiy maktab tusiga kirib, 321 o'smir bu yerda xotirjam o'qiy oladigan bo'lgan. Süzük suvning xushxabari qor laylisi maktabiga yetib kelganda, maktabning parti guruhi boshlig'i o'ylanib qolgan. 40 o'quvchining 6 million o'qish haqqi to'langan bo'lsa, ular maktabdan chekinmagan bo'ladi. 40 bola degan jamiyatga oz yuk emas. Boshliq qat'iy niyatga kelib, mehribon onalarni izlagan. Onalar yonchiqlarini aqtirgan, jamiyatga murojaat qilgan. Bir necha kunda yetarli pul jamlangan. 40 bolaning boshliqning ko'ngli tingan. Ammo mehribon onalarning ko'ngli tinmagan. Ularga Yultuz maktab, Sanji Yompoqulma zavodi farzandlar maktabi, Mo'ri qiziq boshlang'ich maktab, Urumchi 52 boshlang'ich maktab, Aqto'y 1-o'rta maktablardan orqa-orqadan bu yerlarda yana nurg'un bolalar iqtisodiy yordamga muhtoj degan uchurlar kelgan. Mehribon onalarning faoliyat doirasi kengaygan sari ular orqali maktablarga pul, kiyim-kechak, o'qish materiallari taqdim qilganlar ko'paygan. Ba'zi onalar o'sha yetim nomrod bolalarga o'tagan pullarni un-tuvishsizla avatib bergan. Ömür bo'yi bola boqqan, xizmat qilgan o'sha onalarning bag'ri nima degankan? Ular avlod tarbiyasida boshqalarning o'zimning demadi. Men qanday qilishim kerak? deb o'ylaydigan Elijonga o'xshash nurg'un otalar farzandlarining to'y to'kinlarini oddiylashtirib, Farhodchilarga o'xshash bir muncha otalar nazarchiroqqa o'tagan pulni tugib maktablarga olib kelgan. Qarmay shahrida Gulbahram boshchiligidagi 10 mehribon ona birlashib ma'rif uchun mablag' to'playotganda Qizilsuv oblastlik siyosiy kengashining rahbarlaridan bo'lgan Amina Abdurahmon xonim bir qitimliq do'stlar uchrashuvida o'qishsiz kelayotgan bolalar masalasini ehtiyot bilan tilga olganda go'yo quruq o'tinga saranga tashlagandek bo'lganligini payqagan. Natijada ular 2001-yil 12 oyning 24-kuni Qottayloqda yuz bergan poyezd voqeasida yetim qolgan bolalarni o'qish planini tuzgan.
Uçurishdan tarqagan 20 ana hayajonda bu maslahatni oshkorlab etish bilanla onalar shuncha rozimanlik, shuncha sotxo'ramlik ichida ma'rif masalani xolis ko'tarishga qo'l uzatgan. Bizning nurg'un bolalarimiz xotirjam o'qimoqda. Ammo yana bir qism bolalarimiz maktab sirtida qoldi. Nima uchun? Oblastimizning iqtisodiy texi taraqqiy qilolmadi. O'qishsiz bolalarni bizning bolalarimiz. Biz ularning qo'lidan yetaklab maktabga olib boraylik. degan Amina xonim tunji qitimliq o'qishsiz bolalarga illiqlik yetkazish yig'ilishida. Shu qitim 100 ana 100 bolani maktabga qaytarib kelgan. Urumchida, Qormayda, Otishda mas'al ko'targan onalar Ayxan onaning varislari ana shundoq borliqqa keldi. Ularning tomoq etgan, kir yuvgan, non yoqqan, qalam tutgan, hatto ketman tutgan qo'llari ma'rifat mas'alini tutganda, ko'targanda qaytadan kuch-quvvatga to'ldi. 30 mehribon ona tayyorlagan ma'rifat mas'aliga 2 yilda 320 kishi kuch o'ladi. Boshlang'ich o'rta oliy maktablardagi 349 o'quvchi onalar ko'targan ma'rifat mas'alining lavuldigan yolqinidan ikkinchi bir onaning mehrlik ta'bini oldi. Ularni o'z onalari tuqqan, oq sut bergan, allayotgan bo'lsa, bu onalari ilm-bilimni elib, loyaqatli inson bo'lishdek mushaqqatli kishilik hayot yo'llariga xolis poyandoz bo'ldi. Mehribon onalarning ma'rif uchun, avlodlar uchun oila ramkasidan o'z bola, o'z qarindoshlarining g'amini yeyishdek, o'zlik inining iskanjasidan bo'sib chiqishdek ajoyib fidokorligi, haqiqiy onalarga xos keng qo'saqligi, nurg'un ang'uvchilar, ko'rguvchilarning barliq insonlarga o'rtaq bo'lgan shaxsiyatchilik psixikasini yumshatdi. Onalar jamiyatga o'zining axloqiy fazilati bilan, amaliy harakati bilan unsiz talab qo'ygan, xalqning baxt saodati avlodlarni to'g'ri tarbiyaga ega qilish ekanligini hammaning samiga solgan edi. Mehribon onalar ruhi Urumchidagi va Urumchi atrofidagi tarbiyalanish fursatiga erishgan 349 bolaning Shinjongning janub-shimolida maktab o'yiniga qaytib kelgan barliq bolalarning va ularning minglagan saboqdoshlarining jamiyatga ma'rifatparvar barliq kishilarning ruhini jonlantirib etdi. Ayxan ona izidan mangan mehribon onalar va mehribon otalarning amaliyati jamiyatga mundaq xitob qildi. Kelajak taqdirning qo'lida emas, o'zimizning qo'lida. Ehtimol shu mehribon onalar, mehribon otalarning oppoq sochlari, mukchaygan bellari, qaralashgan ko'zlari avlodlar uchun tashlagan har bir eg'ir qadamlari badaliga tarbiyalanish fursatiga erishgan shu bolalarning ba'zilari qaltis odam bo'lib chiqar. Oyga qo'nar. Yangi kashfiyotlar yaratar. Millioner bo'lar. Dunyoga tonilar. Ular o'z davrining eng sopaliq insonlaridan bo'lar. Shu chog'da ular qozongan shon sharaflari, yaratgan muvaffaqiyat natijalaridan dasta gulkizib, Ayxan onaning qizlarini 30 mehribon onani yo'qlab kelishar, izdishar. Ammo rahimsiz reallik, tabiatning o'zgarmas qonuniyati ularga zarlarni tishlatkizar. Shu chog'da ular guldastalari bilan ulug' onalarning qabrlarini bezab, ularning Ayxan onaning muborak izlariga tutasgan qadam izlarini besib, olg'a, davomli olg'a mang'ar.